55 ming rostdan keyin. Berib yuboramiz. Faqat bitta sharti bor, uni bilasiz. Ha? Like bilan подписка bosib, подписка har bitta kelgan klientda o'zingiz ko'rasiz, подписка bosishgan bo'lsa, keyin uy sotasiz bo'lsa Xudo sotmaysiz. xohlasa. Mana shu xonadon 55 ming dollarga beraveramiz, a? Masjidlarni ko'rsatib yuboring. O'nta masjidimiz bor. Yaqinlashib ko'rsangiz, sizlar ko'rishingiz mumkin. Shundoq ko'chani boshida masjid joylashgan. Hozir ichlarga kirib ko'rsataman. Qalaysan? Ichkari kirganimizda mana shu bolani sizlarga qo'shib beramiz. Mana qaranglar. Koridorni. Ana американский stil bo'lgan hovlisi yo'q. Mana bu yerda katta hovli bor. Mana bular полный tashlab ketiladi. O'ng tomonimiz zali bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Chiroyli yaqinda remontdan chiqarib qo'yganlar, ko'rishingiz mumkin. Lyustralarni ko'ryapsizlar, akam. Chap tomonimizda bitta xonasi bor. Ko'rishini gap yo'q, lekin bor. 5 ta xonadan iborat, 2 sutu. Eng qizig'i, bu yoqda o'zini санузел iga ega bo'ladi. O'ng tomonimizda спальня joylashgan. Ko'rishingiz mumkin. Спальня аккуратно turibdi. Chap tomonimizda yana bitta xonamiz bor. O'rtada общий санузел imiz joylashgan. Bu xonadon sizlarga 55 ming dollarga beraveramiz. Faqat подписка bosish kerak. Bosganinglardan keyin, hop, man sizlarga lokatsiyani tushuntiradigan bo'lsam, Yangi Toshkent postidan, Toshkent tumani Yangi Toshkent postidan kirganimizda 9 kilometr shundoq To'leben Center joylash. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu pastdagi nomerlarga telefon qilib, tez baraka ko'ramiz.